Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ergashish, u kishiga muhabbat qo'yish har bir ummatman degan kishini ummatman degan kishida topilishi kerak bo'lgan sifat hisoblanadi. Payg'ambarimiz muborak hadislarda kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba dedilar. Hamma ummatim jannatga kiradi-yu, menga bo'ysunmaydiganlari jannatga kirmaydi dedilar. Bosh tortganlari jannatga kirmaydi deganlarida sahobalar va man aba ya rasululloh deganda man ato'ani dakhalal janna va man asoni faqat aba. Kim menga itoat qilsa jannatga aniq kiradi. Itoat muhabbat va ergashish bilan bo'ladi. Va kim menga itoat qilmagan bo'lsa ana o'sha bosh tortgan degan ekanlar. Mana shu mavzuni bizlarga batafsil yoritib berishlik uchun sizni Mulla Xolmirza Jome masjidining imom xatibi va Islom instituti mudarrisi Hasanjon domlaga beramiz. Marhamat domla. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, payg'ambarimiz sarvari koinot Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam islom ummatiga muhabbat maktabini yaratib berib ketdilar. U zot Alloh va rasuliga qanaqa muhabbat qo'yishlik kerak, mu'min musulmonlar bir-biriga muhabbatli bo'lishligi kerak. Mana shu mavzuda o'zlarini yuksak ta'limotlarini sizu bizlarga o'rgatib ketdilar. Ana shu ta'limotlardan biri Hazrati Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi va validihi wan-nasi ajma'in. Ya'ni payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu hadislarini ma'nosi shundan iboratki, men unga o'z bola chaqasi va ota-onasi va dunyodagi barcha insonlardan ko'ra sevikli bo'lmagunimcha sizlarni birortalaring haqiqiy mukammal mu'min bo'la olmaysizlar dedilar. Bu ulamolar aytadilar, muhabbat 3 xil bo'ladi. Birinchi muhabbat bu ta'zim muhabbati, ulug'lashlik muhabbati. Misol uchun ota-onaga bo'lgan muhabbat. Bu ulug'lashlik muhabbati. Ikkinchi muhabbat esa mehr shafqat muhabbati. Bu farzandlarga, bola-chaqaga bo'lgan muhabbat. Uchinchisi esa isti'bob bo'lgan, fazilat bo'lgan muhabbat. Bu boshqa insonlarga nisbatan muhabbat. Lekin Allohning rasuliga bo'lgan muhabbat mana shu uch turdagi muhabbatdan yuqori bo'lishligi kerak. Ba'zi insonlarda savol tug'ilishligi mumkin. Mana shu hadisni o'qib, ahli ilmlarda, ahli hikmatlarda tug'ilmasa-da, avomlarda mana shu savol tug'ilishligi mumkin. Ota-onam meni dunyoga kelishligimga sababchi bo'lgan bo'lsa, men uchun eng yaxshi odam bo'lsa, bola-chaqam meni ko'zimni oqiyu qorasi bo'lsa, nima uchun men Rasulullohni bulardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rishligim kerak degan savol har bir insonning qalbini chulg'ashligi mumkin. Unga janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan Hazrati Umar radhiyallohu anhu o'rtalaridagi bo'lgan voqea javob bo'ladi. Bir kuni payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrati Umar radhiyallohu anhu uzoqni suhbatlarida turganlarida payg'ambar alayhisolatu vasallamga qarab Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytdilarki, ey Allohning rasuli, men dunyodagi barcha narsadan ko'ra sizni yaxshi ko'raman. Sizga bo'lgan muhabbatim dunyodagi barcha narsadan ko'ra bo'lgan muhabbatdan ko'ra yuqori. Lekin o'z nafsimdan ko'ra, o'zimdan ko'ra sizni yaxshi ko'rmayman dedilar. Sahobalar hayron qolishdi. Umar shu gapni gapirdimi deb hayron bo'lib o'ylanib qolishdi.
Ana shu suhbatni o'zida yana Hazrati Umar radhiyallohu anhu janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qarata javob berganlar. Lekin undan oldin payg'ambar alayhi salatu vasallam Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga mana shu gapni aytdilar. La والذي نفسي بيده حتى اكون احب اليك من نفسك. Jonim qulida bo'lgan zotga qasamki, ey Umar, agar men o'zingizdan ham ko'ra siz uchun mahbubroq, sevikliroq bo'lmasam, siz haqiqiy mu'min bo'la olmaysiz, dedilar. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu biroz vaqt o'tgandan keyin al-ana ya Rasululloh. Ey Allohning rasuli, men ana endi o'zimdan ko'ra ham sizni ko'proq yaxshi ko'raman, deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam al-ana ya Umar. Ey Umar, ana endi iymoning mukammal bo'ldi, deganlar. Bu hadisni biroz sharhlashlikka to'g'ri keladi. Ulamolar aytadilarki, muhabbat ikki xil bo'ladi. Birinchisi tabiiy muhabbat. Masalan, inson o'zini o'zi yaxshi ko'rishligi bu tabiiy muhabbat. O'zi xohlasa, xohlamasa bunga fikr yuritishligi shart emas. O'zini jonini, o'zini sog'lig'ini, o'zini manfaatini hammadan yuqori ko'radi. Bu tabiiy muhabbat. Ammo ikkinchi muhabbat turi bu aqliy yoki iqtisobiy muhabbat. Inson aql yuritganidan keyin anglab yetib qo'yadigan muhabbat bu aqliy iqtisobiy muhabbat deyiladi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan mana shu aqliy muhabbatni so'ragan edilar. Mana shu aqliy muhabbatni talab qilgan edilar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhi salatu vasallamga men o'zimdan ko'ra sizni yaxshi ko'rmayman deganlaridan keyin o'zlariga o'zlari savol berdilar. Shorihlar keltirishadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu o'z nafslariga xitob qilib aytdilarki, ey Umar, sen Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga uchrashib, unga Allohga iymon keltirishlikdan oldin qanaqa Umar eding? Zalolat batqog'ida yurgan Umar emasmiding? Agar shu ketishda Robbingni huzuriga, agar shu holatda o'lib dunyodan o'tib ketsang, ahvoling nima bo'lardi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rganingdan keyin nimaga erishding? Ikki dunyo najotini topmadingmi? Sen nahotki Rasulullohni o'zingdan ko'ra yaxshi ko'rmasang, nahotki Rasululloh sen uchun o'zingdan ko'ra mahbubroq bo'lmasa, degan savolni o'zlariga berib, aqlan tafakkur qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni o'zlaridan ham ko'ra yaxshi ko'rishlikka loyiq zot va u zotning muhabbati yuksak maqomda bo'lishligini mulohaza qilib bo'lganlaridan keyin al-ana ya Rasululloh, ana endi o'zimdan ham ko'ra sizni yaxshi ko'raman, ey Allohning rasuli, dedilar. Dunyoda bizni ota-onamiz ham, bola-chaqamiz ham, o'zimiz ham mana shu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam keltirgan din tufayli najot topamiz. Ana shuning uchun bu zot shundoq yuksak muhabbatga sazovor zot bo'ladilar. Ulamolar aytadilarki, muhabbatning samarasi nima? Muhabbatning samarasi Rasulullohga qo'yilgan muhabbatning samarasi u zotga ergashish. Muhabbat bo'lmasa ergashib bo'lmaydi. Ulamolar aytadilar, bir kishi boshqa bir insonni yaxshi ko'rib qoladigan bo'lsa, ana undan keyin unga ergasha boshlaydi. U yaxshi ko'rgan narsalarini yaxshi ko'radi va u yomon ko'rgan narsalarini yomon ko'radi. Hazrati Anas radhiyallohu anhu tabiatlarida qovoqni o'zlari yaxshi ko'rmasdilar. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yaxshi ko'rganliklari uchun yeganlar, iste'mol qilganlar va yaxshi ko'rganlar. Azizlar, payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimiz juda yuqori maqomda bo'lish kerakligini anglab yetdik. U zotga bo'lgan muhabbat haqida biz juda ko'p gapiramiz. Bong uramiz, biz Rasulullohni yaxshi ko'ramiz deymiz. Lekin u zotga bo'lgan muhabbat, payg'ambar alayhissalotu vassalomga bo'lgan muhabbatni maqomini, darajasini, qiymatini biz qayerdan bilamiz? Agar biz u zotni ko'proq sunnatlariga amal qiladigan bo'lsak, demak u zotga ergashamiz. Agar tark qilgan bo'lsak, demak u zotga muhabbatimiz yaxshi emas.
Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam azizlar payg'ambarlarning sayyidi bo'lganlar. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashishlik uchun u zotni yaxshi ko'rishligimiz kerak. U zotni yaxshi ko'rishligimiz uchun u zotni yaxshi tanib olishligimiz kerak. Inson tanimagan insoniga muhabbat qo'ymaydi. Mana shu o'tirishlarimiz, mana shu ilmu anjumanlar janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayotlarini o'rganishlik natijasida, u zotni Alloh taoloning huzuridagi maqomlarini o'rganishligimiz natijasida ummatga bo'lgan muhabbatlari, shafqatlari va jonkuyorliklarini anglaganimizdan keyin u zotni yaxshi ko'rib qolamiz. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam maqomlari va ummatga bo'lgan muhabbatlarini namunasi sifatida bitta narsani eslatib o'taman. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'zlari keltirgan hadis katta shafoat hadisi bor. Mana shu hadisda zikr qilinadi. Xaloyiq mahshar maydonida to'planib juda qiyin ahvolga tushib Alloh bilan o'zlarining o'rtalarida bir shafoatchini qidirib qolishadi. Odam alayhi salomga, Nuh alayhi salomga, Ibrohim, Musa, Isa alayhi musallamlarga borib Alloh bilan xaloyiqni o'rtasida turib shafoat qilishlikni so'rashadi. Shunda hammalari bosh tortadi. Lekin janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelganlarida bu zot o'zlari aytadilarki, "Men Robbimni arshini tagiga borib sajdaga yiqilaman." Va Allohga shunchalik go'zal duolar, hamdu sanolarni aytamanki, Alloh uni o'zi menga ochib beradi va ilhom qiladi. Undan keyin ham, bundan oldin ham bunaqangi go'zal hamdu sanolarni men aytmaganman. Shunda Robbim, "Ey Muhammad, boshingizni ko'taring. Nima so'ramoqchisiz, so'rang. Shafoat so'ramoqchimisiz? So'rang, men shafoatga izn berdim." deganlarida janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ummati 3 marotaba ummatim degan nidoni qiladilar. Shunda Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu va salomga, "Ey Muhammad, jannatni o'ng eshigidan o'z ummatlaringizni hisob kitobsiz jannatga kirgizing. Qolgan eshiklaridan esa boshqa ummatlarga sherik bo'lib kirishadi." Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, "Allohga qasamki, jannatning bir tabaqasi bilan ikkinchi tabaqasining orasi Makka bilan Hajar yoki Makka bilan Busra oralicha bo'ladi" deganlar. Ota boladan qochadigan, aka uka bir-biridan qochadigan, er xotin bir-biridan qochadigan kunda payg'ambar alayhi salatu vasallam ummatim dedilar. Boshqa payg'ambarlar nafsim degan kunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatim dedilar. Nahotki bu zotga muhabbat qo'ymasak. Bugungi kunda bizni qalbimizni boshqa muhabbatlar egallab olgan. Dunyo muhabbati, joh muhabbati, shunga o'xshagan muhabbatlar ko'pligi sababli biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni kam eslab, boshqa narsalar muhabbati bilan mashg'ul bo'lib qolganmiz. Aslida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan bizni oramizni bog'lab turguvchi narsa bu muhabbat. Muhabbat nima? Muhabbat bu ko'zdan oqadigan qaynoq ko'z yoshlari. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uchun umrimizda necha marta yig'laganmiz. Muhabbat bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan o'kinch va sog'inchdir. Biz bir kunda necha marta Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sog'inamiz? Muhabbat bu qalbdagi iztirobdir. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tilimizda yod etganimizda qalbimiz iztirobga tushadimi, yo'qmi? Azizlar, aslida janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qo'ysak, o'z zotga ergashamiz. U zotga ergashishligimiz esa Allohning muhabbatiga noil bo'lishligimizdir. Alloh subhanahu va taolo Qur'on azim o'shanda marhamat qilib aytadiki: "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh va yaghfir lakum dhunubakum wallohu ghafurur rahim." Ey Muhammad, siz ularga ayting,
agar sizlar Allohni yaxshi ko'rsalaring, menga ergashinglar, shunda Alloh sizlarni yaxshi ko'radi va sizlarni gunohlaringni kechiradi. U gunohlarni kechirguvchi rahmli zotdir. Biz o'z zotga payg'ambar alayhisolatu vasallamga muhabbat qo'yib, uni natijasida o'z zotga ergashib, ana undan keyin eng oliy maqom, eng oliy maqsad bo'lmish Robbimizning muhabbatiga yetib boramiz. Robbimizning muhabbatiga yetib borganimizdan keyin ahvol nima bo'lishligini hamma yaxshi biladi. Parvardigori olamin o'zini bitta bandasini yaxshi ko'rib qolsa, u bandasini e'lon qiladi, yaxshi ko'rganligini osmon ahli va yer ahli ham yaxshi ko'radi. Mo'minning asosiy maqsadi Parvardigorning muhabbatiga erishishlik bo'lsa, u muhabbatga erishishlik uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yaxshi tanimiz, tanishimiz kerak, muhabbat qo'yishligimiz kerak, keyin o'z zotga ergashishligimiz kerak. Ana undan keyin Robbimizning muhabbatiga yetib boramiz. Alloh haq subhanahu va taolo hammamizni u zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga haqiqiy muhammad muhabbatli ummat bo'lib qiyomat kunida shafoatlariga muyassar bo'lishligimizni o'zi nasib va ro'z aylagan bo'lsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.